Hurmatli meni nevaralarim, chevaralarim, bobongiz Alsat keji 2124-yil. Nima yozyapsan? Do'stim, nevaralarimga vasiyatnoma yozyapman. Vasiyatnoma hali yozsan, Yoshman, men qara, hozir men uy solmoqchiman. Mana bu politsiylar bulovlarimiz menga maqtashyapti, qara, 100 yilga garantiyasi bor ekan do'stim. 100 yil. Agar 100 yilga yetmasdan 98 yildan keyin agar mabodo buzilib yaxshi bo'lmay qolsa, nevaralarimga yozyapman, shtobi ustani kelib bo'g'ishadi. Qani? O 100 yildan keyin ustang ham o'tib ketsa kerak. Ustam ham nevaralari bor, shunga vasiyatnoma yozyapman. Assalomu alaykum o'zim do'stlarim, hurmatli mekendoshlar. Avvalo hammamizni umrimiz uzoq bo'lsin do'stlar. Mana yoz keldi. Ya'ni stroyka qurilishlarimiz boshlandi. Hammamizda ham savol bo'lib keladi. Ya'ni uyimizni nimada qursak bo'ladi? Qaysi g'ishda ko'taraylik va qaysinisi biz uchun foydali, va qaysinisi biz uchun ing'ayli do'stlar. Bugun sizlarga o'shunday o'ylarimizga o'ta zo'r chechimni Alsat keji kanalimiz topdi. Biz hozir Qirg'iziston o'z-o'zining Qorasuv shahrimizda polistira bloklarimizni ishlab chiqarilayotgan, ya'ni qaynar blok joyiga keldik do'stlar. Bugun sizlarga qo'ldan kelgancha mana foydali tomonlarini polistira blogimizni tushuntirib berishga harakat qilamiz do'stlar. Biz xalqimiz, ya'ni polistira blok, pena blok, ya'ni gaza bloklarimizni hammasini bitta g'isht deb o'ylaydigan do'stlar. Yo'q, hammasi uchovi ham har xil o'zi yo'nalishi, o'zining sifatlari bor do'stlar. Bugun sizlarga hammasidan ko'ra oliy bo'lgan, ya'ni pishiq bo'lgan, sizlar uchun o'ta foydali tomonlari ko'p bo'lgan polistira bloklarimiz haqida gaplashamiz do'stlar. Hozir ko'ryapsizlar, juda ham ko'p yangi qurilayotgan uylarimizda ommalashgan, ya'ni moda bo'layotgan polistira bloklarimizni mana ishlab chiqarilayotgan joyga keldik do'stlar. Bizda hozir mana o'tda yonmaydi, ya'ni suvda cho'kmaydi degan garantiyalar bilan, ya'ni bunday g'ishtlarimizni yondirib ko'rish jarayoniga keldik do'stlar. Mana ko'ryapsizlar, sizlar uchun, ya'ni yashash xavflilari uchun juda ham bir xavfsiz bo'lgan, ya'ni umuman o'tda yonmashiga garantiya, ya'ni 1 santimetrdan nariyog'iga o'tda o'tishda iloji yo'q ekan do'stlar. Ya'ni o't balosini Alloh taolo o'zi harom qilsin do'stlar. Mabodo shunaqa holatlarga ham shunaqa o'ziga pishiqligiga miqda shunaqa garantiya bera oladigan polistira blogimiz mana yondirib ko'ryapmiz do'stlar. Sizlar bilan yon bo'lgandan keyingi holatlarni bir qadar video qilamiz do'stlar. Ya'ni buni ichida do'stlar, ya'ni sement, qum aralashgan asosiy nimasi misol po'kak. Ya'ni po'kak Erondan kelgan eng vishshi dedi, eng oliy navda shunaqa mana bunday po'klar. Bundan shu beton uchun, polistira blok uchun chiqarilgan mana bunday essangiz ham umuman ezilib ketmaydigan, yo'q bo'lib ketmaydigan holatdagi po'kalarimizdan solingan o'sha polistira bloklarimizni sizlarga sunishtab ketamiz do'stlar. Buni sizlar uchun yana bir ing'ayli, yana foydali tomonlari do'stlar. Misol uchun bir mingta g'ish bilan bir 4 ta xonani ham, aka, g'ishlarga 4 ta xonani ham bitirib olsa bo'lar ekan. Tezlik jarayoni bundan tashqari do'stlar, haligi Ariston, Pariston, Vishilka deymiz shunaqalarni teshib bemalol mahkamligiga garantiya beramiz deyapti. O'zini mana bunday ankellar bilan qatirsanglar joylar. Umuman garantiya bor deyapti. Mana bunda polistira blogimizni mana ikkiga bo'lib ko'rdik. Ichidagi holatini ko'ringlar, mana po'kalarimiz mana bunday tosh, beton holatda ekan. Ko'ryapsizlar? Yondirib ko'ring aka. Ko'ryapsizlar, mana o'zini sifatini umuman yo'qotmagan holatda ko'ryapsizlar. Zo'r. Juda ham zo'r. Hech narsa bo'lmaydi. Bu tosh metin bo'lib, shu beton bo'yicha qotib qoladigan do'stlar. Ko'ryapsizlar, buni 1 santimetrdan nariyog'iga mana o'tkazishda umuman imkoni bo'lmayapti do'stlar. Hozir buni sizlarga ikkinchi kadrimizda bo'lgandan keyin o'ntarib, qani ikkinchi tomonini ham ko'rib o'tamiz. Do'stlar, sizlar bilan qaynaqa mana sveji chiqayotgan joyga keldik. Buni yana sizlarga eng zo'r tomonlari, ya'ni ekonomika do'stlar. Endi sizlar har yili 4 tonna, 1 yilga 4 tonna, ya'ni ko'mir yoqadigan bo'lsanglar, hozir mana 1 tonna, 1,5 tonnagacha bo'lgan ko'mir bilan chiqib ketsalar bo'ladi. Shunaqa sizlarga cho'ntaginglarga ham bir ekonomika holati va so'z o'rnida aytaman, bundan tashqari mana bunday polistira blok bilan shug'ullanaman degan aka-ukalarimiz uchun mana bunday qalblarni ham komplekt qilib xudo xolasa sotiladigan. Bularga ham bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Telefon nomerlarini hozir opsiyaga qoldiryapman va bundan tashqari men so'z bilan aytamiz akalar. Ya'ni misol uchun qishki kunida, misol uchun uyni bittasida 30 gradusga chiqartiradigan bo'lsangiz issiqni, misol bir kunga o'chirib qo'yadigan bo'lsangiz, rasi bo'lsa 2 gradus bo'lmasa 3 gradusga tushar ekan, o'zini issig'ini ushlab bera oladigan. Ya'ni bu sizlarga bundan tashqari polistira blokda qurilgan uylarimizga oshga shikaturgani kerak yo'q, ustidan travertinni bosib olsanglar bo'ladigan holatda. Va bundan tashqari do'stlar shunaqa bunga anaqa nima kerak emas ekan, nima utuplat kerak emas ekan, stiklovata, alaqa penaplexlar kerak yo'q, o'zi termiz holatda o'zini issig'ini va sog'ini ushlab bera oladigan holatda shunaqa yangi sizlar uchun mana zo'r sharoitlar bo'lib qoldi. Uy solaman, ya'ni uy qurayotgan do'stlarimiz uchun juda ham zo'r yangilik do'stlar. Ya'ni bunga
bemalol misol uchun mix sayasimi, samolyot qatirasimi, ariston, shkaf hamma yo'g'imizni shunday mana shu beton yoshab qat berishi garantiya bor ekan. Bemalol mana g'ish qanday bo'lsa pishirish o'rniga ishlataveradigan holatdagi polistira bloklarimizni sizlarga sunushlab ketamiz. Mana do'stlar, bu yerda polistira bloklarimiz rosa o'tga yondirib, rosa pishirib qo'ydik. Sizlar bilan birgalikda to'ntarib hozir nima bo'ldi, nima ahvolga keldi bir qator tekshirib ko'ramiz. Bu o'tga qarshi pishiqligidan tashqari mana bunda, mana bu tomonda ko'ryapsizlar, udarga, ya'ni mana bunday udarlarimizga ham qarshi tomonlarni bir qator sarga ispina qilib tekshirib ko'raman. Men ham mana birinchi marta urib ko'rishim do'stlar, qani necha kirdi hozir maliga? 28 kirgan bo'lsa, 28 yillik kuchim ishlataman. Qarab turinglar. Qani bismillah. Do'stlar, ko'ryapsizlar, hech qachon mana yorilib ketmaydi. Xudo xolasa juda ham mana pishiq holatdagi, mana bemalol ancha-munchaga yorilib ketmaydigan polistira bloklarimizni ko'ringlar. Do'stlar, bu tomonda mo pokeylarimiz mana Eronda haqiqiy Eron Nemetskiy shunaqa texnologiya qilingan F100 modelida 9 plotnosda bo'ladi. Bu pokelarimiz do'stlar ichiga qo'shiladigan pokelarimiz imенно shu polistira blok, ya'ni beton uchun chiqarilgan mana bunday eng oliy Vichy nimada sortda do'stlar mana pokelardan ishlangan polistira bloklarimizni ko'ryapsizlar. Juda ham pishiq, sizlar uchun juda ham o'ng'ayli do'stlar. Do'stlar, g'ishimizni orqa tomoniga aka bitta tekshirib berib qo'ying, ko'rib qo'yaylik qani so'z isboti bilan bu tomonda mashina ancha o'tdan keyin mana yongan holat. Aka bir qator tekshirib berasiz bunga qanchalik darajada o'timiz o'tdi. Ko'rsating do'stim. Ko'ryapsizlar, rasa bo'lsa 1 sm va undan keyin mana o'timiz umuman o'tishda iloji yo'q ekan do'stlar. Nimaga endi imенно o't bilan gapiryapmiz? Shu imенно shu polistira bloklarimizni misol po'key aralashgani uchun yong'inga, ya'ni o'tga xavfli deb o'ylashar ekan. Shuni hisobidan atestlarga ispira o'tga ancha turgandan keyin, bu o'tdan keyin holatni qaranglar, juda ham quruq, o'zini sifatini yo'qotmagan holatda polistira bloklarimizni ko'ryapsizlar. Juda ham to'g'ri ekan. Aka, mana po'keni ham bitta yoqib beringlar. Umuman hali o't ketib oxirigacha yonib ketmaydi deyilyapti. Bu yerga mana kuchli mana bu zajgalgan o't emas, bu yerda kuchli o'tda mana ko'ryapsizlar. Unaqa yonib ketmaydi, o'zini sifatini yo'qotmasdan, ya'ni o'chib qoladi. Ya'ni boshqa po'keylarimiz misol sifatiga qarab, misol bir yoqsangiz hozir dakansa yoqib kul bo'lib yo'qib ketish kerak. Do'stlar, ko'ryapsizlar, o'zini nimasini yo'qotmagan holatda, ya'ni yonib ketmaydigan mana po'keylarimizni Eronda 5 yil sort shularga sizlarga qayta aytyapman do'stlar. Mana bu tomonga o'tasiz. Endi ushbu polistira bloklarimizni zakaz qilish uchun telefon nomerlarini mana opsiyaga qoldirdim va og'iz akam aytib qo'yaman, bemalol mana uy qulayotgan, ya'ni uylar solayotgan do'stlarimga bu videoni jo'natib qo'yinglar do'stlar, yetkazib qo'yinglar. Telefon nomerlari 0557 10 78 ya'ni WhatsApp nomerlari, endi sizlarga primoy nomerlari 0557 79 55 59. Do'stlar, o'sha nomerlarga kengira qayrilib, ushbu polistira bloklarimizni bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi do'stlar. Ammo yaxshi, juda ham menga yoqdi. Misol uchun uy qurmoqchi bo'lsam, misol uy qursam, xudo xolasa mana bu ishlarni men niyat qilib qo'ydim. Yaxshi o'zini sifatiga, ya'ni kачествосiga javob bera oladigan ushbu nomer 1. Shunaqa endi zo'r polistira bloklarimiz do'stlar sizlarga sunushlab ketamiz. Hamma yoq aytildi do'stim, bir qator yana bir kamchiliklar bo'lib qolgan bo'lsa, o'zingizlar telefon qilib bo'lmasam kelib ish jarayonini ko'rib, tekshirib olishinglar mumkin. Tashqariga chiqaylik. Bu ishxonamizni adreslarini aytib o'sha yerda so'z ulontamiz. Qani do'stlarim, bas qilamiz. Do'stlar, endi ushbu polistira blogimizni do'stim pulini ham aytib qo'ray. Bir shtugi 250 so'mdan do'stlar. Boshqalardan ko'ra ozgina qimmatroq bo'lishi mumkin, lekin o'zini ishiga garantiya bera olgani uchun, yuqori sifatda bo'lgani uchun, hamma mahsulotlari Nemetskiy, Eronskiy texnologiyada bo'lgani uchun, Erondan kelgan mahsulotlar qilingani uchun ishiga javob bera oladi va puliga yarasha do'stlar 250 so'mdan do'stlar bemalol zakaz qilishlar mumkin. Bizning darek Qirg'iziston Qorasuv. Do'stlar, O'shton Qorasuvga kirib kelganingizda so'l joqdagi Qorasuv meriyasi, ya'ni Akimetda tushunda Qubanch restorandan mana Zavodskiy joqdan tuz mana Akimetda biqilindan kirib kelganimizda yo'limiz to'xtaydi. So'l joqqa O'shskiy ko'cha bor do'stlar. O'shskiy ko'chaga burilib turinglar. O'ng joqdagi 3-eski birdek ishxona bor, bilasizlar. O'sha ishxonaning ichida sizlarga aytib o'tgan zavodimiz, ya'ni fabrikamiz sizlarning xizmatinglarda. Do'stlar, hammalarga sunushlab ketamiz. Mana bemalol kelib tekshirib olishinglar mumkin. Hammalarni kutib qolamiz. Alsat kanali o'zida, janasizning xizmatimizda.